Bir olim odam jumada mav'izada aytgan ekanda, jannat sotilyapti, kim oladi degan ekan. Shunda endi hali fitnachi odamga taraf yo'q, darrov bo'ldi, domla ushaldi, mana endi xato gapirdi bu. Chaynab yuboramiz deb. Endi hali ichi balchiq odamga taraf yo'qda endi. Darrov fitna qilib, sen nimalar deyapsan? Sen jannat sotadigan bo'lib qoldingmi? deb u bu deganda ichlarida aqlli odam so'ragan, to'xtachi, sen bu olim odam bo'lsa, bekordan bekor bu gapni gapirmaydi bu. Nimaga uni deyapsiz? Ustoz desa aytgan ekanlarga, masjidda qurilish bo'lyaptimi? Qurilish bo'lyapti. Ha shu qurilishga qatnashib, hisseni qo'shib, jannatni sotib ol deyapman degan ekanda bu degan. Chunki masjid qurganga garantiya 100% aniq jannatda qasr beriladi. Sahobalar aytishganda, biz pulimiz yo'q, kambag'al biz, o'zimiz masjid qura olmaymiz, qanday qilamiz deganda, qo'lingdan kelgan hissani qo'shgin, jannatdagi qasr senga beriladi degan ekanlar Rasululloh alayhi vasallam. Ya'ni qo'ldan kelgan bitta